Odil Ahmedov. Orzuning shonli yo'li. 3-chi qism. Uyga qaytganimizda asr namozi yaqinlashgandi. Hovliga kirdik. Hech kim yo'q. Onam va opam dalada, allamahalda qaytishadi. Dadamlar ham ishda kech keladilar. Uyda yeydigan hech vaqo yo'q. Aka qornim ochdi, dedim qo'rqibsa. Akam indamadi. Nazarimda menga qanday javob berishni o'ylagan bo'lsa kerak. Ertalab onam tovoqdagi qotgan nonni suvda ovitib yedirgan. Shu bo'yicha kunni kech qilayotgan edik. Taomnikiga boramiz, dedi nihoyat akam xayollardan bosh ko'tarib. Charchadim aka. Ozgina chidab tur, o'sha yerda ovqatlanamiz. Ularnikida doim ovqat bo'ladi. Xo'p, tashqariga chiqdik. Taomnikiga bordik. Tog'amning ayollari yumshoq so'z, xushfe'l va kichik ko'ngil edilar. Kelganimizni ko'rib yuzlari yorishib ketdi. Voy keldinglarmi? Qani so'riga o'tiringlarchi. Dasturxon yozildi. Kosalarda qatiq, yumshoq nonlar qo'yildi. Sizlar olib turinglar, men choy qo'yaman. Opalar yuribdilarmi? Akamlarchi? Uy ichlari haqida ma'lumot olgan bo'lib oshxonaga ketdilar. Akam va men shosha-pishin nonga qo'l uzatdik. Men ushatilgan burdalarni cho'ntagimga tiqishga oshiqdim. Akam sezib qoldi. Nima qilyapsan? Uyga ham olib ketmaymizmi? Onamga, opamga baribir daladan och kelishadi. Akam menga tikilib qoldi. Bo'shashdi. Men ham olaymikin? Dedi u. Non yeb, qatiq ichib qornimiz to'ydi, g'am ko'tarildi. Kambag'alning to'ygani boy bo'lgani deb bekorga aytmasligini tushungandek edim. 7 yoshda edim. Onam va opam daladan bir ahvolda qaytishdi. Opam charchagan bo'lsa-da darrov o'choq boshiga ketdi. Qumxonni otib o'ldirib olib bordim. Tovuqlarni sotdinglarmi? O'za poya sindirib o'choqqa qalarkan so'radi opam. Yo'q. Suv to'la qumxonni opamga uzatdim. Xaridor chiqmadimi? Opam qumxonni o'choqqa joyladi. Makiyon emas ekan, makiyon kerak ekan. Endi nima qilasizlar? Opam nima deb so'ramoqchi bo'lganini sezdim. Pulini qanday qaytarasizlar? Aybdor kishidek boshim egilib ketdi shekilli. Opam boshqa so'ramadi. O'choqqa o't yoqib turishni tayinlab ketdi. O'y surib qoldim. Opam to'g'ri aytgan edi. Maktab futbol to'garagiga akam bilan birga qatnashardim. U 11, men 8 yoshda. Hammamiz bir guruhdamiz. Katta kichik deyilmagan, aralash quralash. Kichik qishloqda bir guruhga arang bola to'planadi. Shuning o'zi katta gap. Hozirgidek yoshiga qarab jamoa qilish yo'q. Mashg'ulotlar tugab ikkiga bo'linib futbol o'ynardik. Tezligim yaxshi edi. Nabijon aka meni oldinga, hujumga chiqaradigan bo'ldi. Bo'yi past, ko'rimsiz va nimjon bola deb o'tirmadi. Akam himoyada o'yinda qizishib, katta bolalarning orasiga kirib ketaverardim. To'pni olish uchun hech narsadan toymasdim. Buni kuzatib turgan Nabijon aka meni oldiga chaqirdi. Sen to'p olanga kirma, Odiljon. Chekkaroq turasan, ochilasan, tushundingmi? Keyin senga to'p bersa qochasan. Yon chiziqni ko'rdingmi? Shunga parallel yugurasan. Parallel? Ha, bu haligi yon chiziqning yonidan darvozaga qarab yugurasan. Ishqilib chiziqdan autga chiqib ketmasliging kerak. Bolalar sendan katta, kuchliroq. Mayib bo'lib qolishing ham mumkin. Endi tushundingmi? Ha, do'la. Men aytganimdek qilib o'yna. Bor. Nabijon akaning shu ko'rsatmalari bilan o'yinga qaytdim. To'pni egallab olishga bo'lgan ishtiyoqim baland bo'lsa ham ochiq joyga chiqib turdim, ochildim. Futbolni endi boshlayotgan bolalarning o'yini qanday bo'lardi? Hammamiz shunday futbol boshlaganmiz. Mo'r to'polon, baqir-chaqir, it egasini tanimagan hamma to'pga yetishga harakat qiladi. Xuddi uloqday. Uloqni qo'lda tortsalar, bunisini oyoqda. Nabijon aka bularning hammasini bir chetda jimgina kuzatib turardilar. Nimadir bo'ldi-yu, kimdir mening chetda turganimni ko'rib qolib, to'pni oshirib yubordi. Yelkamdan qanot o'sib chiqqandek, oyoqlarim o'z-o'zidan yengillashib ketgandek bo'ldi. O'zi ham uchdim shekilli. Hech kim xalaqit qilmaydi. To'pni o'zim istagandek olib ketardim. Tezligimga tezlik qo'shilardi. Yugurib qarshimga chiqqan darvozabonni ham aldab gol urdim. Nabijon aka yana chaqirdilar. Shunaqa qilib gol ursa bo'lar ekanmi? Ha, domla. Ko'rdingmi, maydon katta, doim yugurib kurashib bo'lmaydi. Odam charchaydi, kuchdan qoladi. Futbol kallani ishlatib o'ynaladigan o'yin, ko'rdingmi? Ko'rdim, domla. Narigi bolalar nimaga gol urmadi, bildingmi? Sababi ular kallasini ishlatgani yo'q. O'z-o'zidan miyam ishlab ketdi. Demak, futbolda o'ylash kerak ekan. Yugurmasdan ham futbol o'ynasa bo'ladi, agar kalla ishlasa. Nabijon akadan ko'p narsalar o'rgandim. Futboldagi professor kim?
Futbol algoritmini qanday tuzamiz? Topsiz o'yin nima? Kallang ishlamasa itdek yuguraverasan. Ishlamagan kalla oyoqqa kuch beradi degani shu. Topsiz qoldingmi? Bilginki, raqibga qaraganda 2 marta ko'p yugurasan. Topsiz o'ynashni bilmasang, top kutib umring o'tadi. İlk mashg'ulotlardanoq Nabijon aka miyamga shu o'g'itlarni, bilimlarni qo'yishni boshlagan edi. Maktabda futbol o'ynab hammaning ko'ziga ko'rinib qolgan sinflar bir-biri bilan futbol o'ynasa meni jamoalarga qo'shib olishga tirishardi. Katta sinfdagilar meni o'ynatadigan bo'lsa, jonimni Jabborga berib to'p tepardim. Ishonchni oqlash, jamoaga foyda keltirish, meni safga qo'shganlarning yuzini yerga qaratib qo'ymaslik uchun. Kunlardan bir kuni o'yindan keyin ustozim chaqirib qoldilar. O'yinga borasanmi, Odilboy? O'zim o'ylab ham o'tirmadim. O'yin bo'ladi-yu, o'zimni taroziga solamanmi? Boraman domla. Yaxshi, shanba kuni darsdan keyin kel. Katta sinflar o'ynaydi. O'ynatib ko'raman. Eplasang olib ketaman, xo'pmi? Xo'p domla. O'zimdan kattalar bilan birga o'yinga borishdan juda xursand edim. Uydagilar buni eshitib xursand bo'lishadi degan xayolga ham bordim. Darsdan keyin maydonga emas, uyga g'izilladim. Uyda onam bor ekanlar. Supa yozib katta bo'lmagan joyda xamir qilardilar. Un tugabdi degan o'y darrov ko'nglimdan o'tdi. Odatda katta tog'orada xamir qilinar, keyin tandirga qo'zapoya qalab qizdirilardi. O'yinga borishni suyunchilash esimdan ham chiqib ketgan. Mushtdek xamirga ham tandir qizdiriladimi degan o'y miyamga qattiq o'rnashib olgandi. Aba, tandirga o't yoqamizmi? Ajablanib so'radim. Yo'q, bolam, bu kelishinga ikkita bo'lsa ham chevat qilib turay degandim. Qorning rosa ochib ketgandir. Qornim juda och edi. Katta tanaffusda futbol o'ynab uyga kelib ketish xayolimdan tamom ko'tarilgandi. Ha, ochdi. O'choqqa qozon osganman, o't yoqib turgan bolam. Xo'p. Ming turli o'ylar ichida o'choq yoniga keldim. Ikkita g'o'zapoya olib sindirdim. O'yinga borishni qanday aytaman? O'ziga yarasha xarajati bor, yo'lkira, yemak ichmak degandek. Uyda pul yo'q. Bo'lganida do'kondan un sotib olib, katta tog'orada xamir qilingan bo'lardi. Qo'ni qo'shnidan topib ham berishdi deylik. O'yinga borish ta'tilimi? Ko'nglim g'ash bo'lib qoldi. Olov gurulladi, qozon qizidi, chevati pishdi. Onam tovoqqa solib dasturxonga qo'yganlarida chevatini yeyish emas, musobaqaga borishni aytish istagi qiynay boshlagandi. Anchagacha o'zim bilan o'zim kurashib, dilimdagini aytdim. Aba, Nabijon domlam meni o'yinga olib borarkanlar. Katta sinfdagilar bilan birga o'ynaysan dedilar. Yaxshi-ku, bolam. Xalqi yo'lkiraga pul topilarmikan? Jur'atim yetib-yetmay so'radim. Onam siniq jilmaydilar. Voy bolam ey, mushtik boshing bilan buning tashvishini qilasan-a? Pul bo'lsin, topiladi. Hech o'ylama. Nasib qilsa musobaqaga borasan. Ko'nglim tog'dek ko'tarildi. Qornim ochligi tuyqus esimga tushdi-yu, soviy boshlagan chevatiga qo'l uzatdim. Vaqt bo'ldi deguncha o'yingohga g'izillardim. To'pni olib, oyog'imda o'ynatishga tushardim. Ba'zida ertalablari hech kim bo'lmaganda kelar, oyog'imda kuch qolmaguncha jonglyorlik qilardim. Bir o'ynatganimda 500-600 marta tepardim. 2 sinfda o'qiydigan bolakayning bu hunari butun qishloqda yaxshigina shov-shuv bo'lgan. Mahallada ko'rinib qolsam, kattalar darrov to'p tutqazib, qani polvon, bir o'ynatingchi deb qolishardi. Kunlarning birida uyimizda usta ishlaydigan bo'lib qoldi. 1-2 qo'shnimiz hasharga chiqqan. 50-55lardagi usta ish qurollarini tayyorlarkan, qo'shnimiz unga: "Usta tog'a, bu bola to'pni oyog'ida 500 marta o'ynata oladi", deb qoldi menga ishora qilib. Usta menga ishonqiramay qarab ajablandi. "Shu bola ya, kichkinaku hali. To'pingni olib kel, Oldinjon. Usta tog'iga bir hunaringni ko'rsatib qo'y." Kop to'g'imni olib keldim. Avvaliga xijolat bo'lib turdim. Hamma menga qarab turardi. Keyin to'pni o'ynatishga tushdim. 1, 2, 3, 4, 5, 50, 100, 150 ta. Ustalar atrofimni o'rab olishgan, men bilan birga sanashardi. Orasira: "Bu bola ja zo'r ekan-u, ha? Qara, to'p tushmayapti-ya. Yo tovba, shu mushtdek bola qilyapti hunarni", degan so'zlarni eshitib turardim. 700 dan o'tganda oyoqlarim og'riy boshlagandan sanoqdan adashdim. Keyin to'pni tushirdim. "Qoyil", dedi usta. "Bunaqasini ko'rmaganman. Xudo xohlasa, sen ikkinchi Mirjalol bo'lasan." Ko'nglim tog'dek ko'tarilgandi.
Biz dengi bolalarga Maradona-yu Van Bastenlardan ko'ra o'zimizning Mirjalol Qosimovga yetadigani yo'q edi. Mahallada kim zo'r o'ynasa, albatta o'sha bola Mirjalol Qosimov deylardi. Bu darajaga yetishning o'zi bizlarga katta sharaf edi. Oddiy ustaning o'sha gaplaridan keyin menga yetadigan kishi yo'q edi.